Hozirgi protseduramiz gipergidroz protsedurasi. Bunga model deb model aytolmayman, chunki menda model yo'q. O'zimni patsientlarim bugungisi o'zimni qizim. Как раз protsedura kerak vaqti keldi, o'zimni qizimga qilaman hozir shu protsedurani. Gipergidroz nima uchun qilinadi? Terlab, hid chiqib, или rubashkalar, ko'ylaklarda mana bu sariq dog'lar, izlar qolmasligi uchun, komfortniy hayotda yashash uchun qilinadi. Agar protsedura nojo'ya ta'siri bo'lganida, men o'zim bolamga qilmasam. Men o'zimni qizimga 1 yilda 1 marta qilaman. Kimgadir 1 yilda 1 martaga yetadi. Bor shunaqa patsientlar слишком потовые железalari aktivniy ishlagani hisobiga yiliga 2 marta ham qiladigan patsientlarimiz bor. Bu preparat полностью organizmdan yuvilib chiqib ketadi. Полностью qolib ketmaydi. Foydasi terlamaysizlar, qup-quruq bo'lib yuradi, даже dezodorant ham ishlatib yurmaysizlar. Terlab yurgandan ko'ra, yomon hid chiqqandan ko'ra, конечно, 1 yilda хотя бы 1 marta, kimgadir yetsa 1 marta, yetmasa 2 marta, значит, olib yurish kerak. Для комфортной жизни.